Assalomu alaykum qadrli YouTube obunachilari, sizlar bilan Xurshid Xoliqov. Aziz yurtdoshlar, bugungi qahramonimiz Kylian Mbappe. 2020-yilning 20-dekabrida 22 yoshga to'ladigan Kylian Mbappe yosh bo'lishiga qaramay, butun dunyo bo'ylab juda ko'plab muxlislarga ega. Tabiiyki, ularni Mbappening maydondagi harakatlaridan tashqari, uning shaxsiy hayoti ham, yashash tarzi ham qiziqtiradi. Quyida allaqachon yosh futbolchilar qatoridan chiqarilib, haqiqiy yulduz maqomini olgan Kylian Mbappening qanday hayot kechirishi haqida hikoya qilamiz. Mbappe qayerda yashaydi? Parijda ko'chib o'tgandan so'ng Mbappe dastlab mehmonxonada yashardi, ammo keyinchalik u o'ziga Parijning obro'li hududlaridan sanalmish 16 okrugda hashamatli uy topishga muvaffaq bo'ldi. Uyda 600 kvadrat metrli masofada Eiffel minorasi joylashgan. Mbappe ushbu koshonada ijara asosida yashaydi. Ko'pchilik buni uning Parijni tark etish niyati ekanligi bilan bog'laydi. Umuman olganda Mbappe o'ziga xos hayot tarzini olib boradi va ko'p ham shovqinli tadbirlarga tashrif buyuravermaydi. Kelajakda bolalari mendan yoshlikdagi sarguzashtlarim haqida so'rasa, ularga aytadigan hech narsa yo'q, deb hazilomuz javob bergandi Mbappe yashash tarzi haqidagi savolga. Mbappening mashinalari. Monakoda o'ynagan kezlari Mbappening shaxsiy avtomobili bo'lmagan va odatda jamoadoshlaridan uyiga olib borib qo'yishni so'rardi. PSG'ga o'tganidan so'ng esa futbolchi o'zining mini avtoparkiga asos soldi. Mbappe dastlab 35 ming dollarga Audi Q3 sotib oldi. Undan keyingi xaridi 250 ming dollarlik Ferrari California T bo'ldi. Uning hozircha eng oxirgi xaridi esa 50 ming dollarlik Range Rover Evoque bo'lib turibdi. Mbappening shaxsiy hayoti. Kylian Mbappe bugungi kunda Fransiya go'zali 2017-yilgi g'olibi Alicia Ailes bilan yaqin munosabatlarda. Juftlik hozircha munosabatlarni rasmiylashtirish haqida o'ylayotgani yo'q. Alicia huquqshunoslik sohasida o'qiydi va kelajakda advokat bo'lishni rejalashtirmoqda. U Kylian bilan tengdosh, 1998-yilda tug'ilgan. Mbappening yaqin do'stlari kim? Bolalikda Mbappe butun vaqtini futbolga bag'ishlagani uchun deyarli do'stlar orttirmagan, ammo u PSG'da ham murabbiyiga aylangan samimiy Buffon bilan do'stlashdi. Bundan tashqari, u PSG'ning boshqa bir yulduzi Neymar bilan ham yaxshi munosabatlarga ega. Gigi PSG'dan ketganidan keyin ularning Neymar bilan do'stligi yanada mustahkamlandi. Mbappening daromadi qancha? Mbappe PSG'dagi 1 yillik maoshi 18 million evroni tashkil qiladi. Uning klub bilan shartnomasi 2022-yilgacha mo'ljallangan. PSG unga yiliga 32 million euro maoshli yangi shartnoma taklif qilayotganiga qaramay, u omadini boshqa chempionatlarda sinab ko'rmoqchi. Biroq barchaga ma'lumki, futbol yulduzlarining daromad manbai faqat maosh bilan cheklanmaydi. Shu jumladan Mbappe ham ko'plab dunyoga mashhur brendlarning reklamalarida faol qatnashib keladi. Bunga uning Nike va Hublot soatlarini ishlab chiqaradigan kompaniyalarda bilan tuzgan shartnomalar yaqqol misol bo'la oladi. Ko'plab jurnalistlarning aytishicha, Kylian Mbappening keyingi manzili Real Madrid bo'lishi kutilmoqda. E'tiborlaringizga rahmat. Salomat bo'ling.